Bugun balansimiz 911 balans. Shuni open case qilib ko'ramiz. 911 balans bo'lsa, boshiga давайте 55 likdan. Like, obuna bosib qo'yinglar jigarlar. Bismillahirrohmanirrohim. Statrek. Bismillahirrohmanirrohim давай. To'xta. O'tib ketib qoldi. Endi chiqamiz. 258 balans qoldi. Endi qanaqa keyslardan ochib ko'ramiz? Evet, 99lik. Shu keysdan ham ko'p ochmaganman. Bismillahirrohmanirrohim. Statrek давай. 52 statrek bermadi. 300 midi statrek? Bismillahirrohmanirrohim. 350. To'xtamaydi ham, voy baliga. Bismillahirrohmanirrohim. Balkim bir marta plyus berar. To'xta. Hech bo'lmasa 63 ga ham to'xtamadi. Bu ko't keys ekan. Mayli, maslahatim faqat minusga tiqadi ekan. Давайте bizni legendarniy 150lik keysimizdan ochib ko'ramiz. Ham plyus beradimi, minus beradimi? Bismillahirrohmanirrohim. Давай bitta. Bitta 600liklardan berib yuborsam. O't. 252 ekan, yaxshi. Mo'lta Misrmikan deb o'ylabman. Chiqamiz. 150liklarni ochib ko'ringlar, maslahatim risk qilib. No risk no Ferrari deydi-ku. Shu risk qilib ko'raverish kerak. Esa 64likdan ochib ko'ramiz, давайте. Shu hafta давай. Bismillahirrohmanirrohim. Statrek ber. Statrek bermadi. Давайте ikkitalik, uchtalik, ikkitalik ochib ko'ramiz hozircha. Birinchisi yaxshi. 126 o'zinikini qopladi. Давайте endi uchtalik ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Давайте bitta mifik berib yubor yaxshiroq. Yaxshi plyus bu. Yo'q. Plyus ekan. Yaxshi, chiqamiz. Endi esa 119likdan ochib ko'ramiz. Kichik hafta. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. 49 mi? 76 ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Yaxshi, 165. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Perchatkalardan berib yubor. Yaxshi, 141. Chiqamiz endi. Sizlar uchun 330lik ochib ko'raman, jigarlar. Risk. Bismillahirrohmanirrohim. Davay bitta beror. Yaxshi o'zinikini qopladi. 383. Chiqaylik, yedirib yuboradi endi. O'zinikini qoplagan payti chiqib qolaylik. Biz 74 ko'ramiz. Kichik hafta. Bismillahirrohmanirrohim davay. To'q, yaxshi 600 mi? 600 berish shansi yo'qmi buni? 0,46% ekan shans. Bismillahirrohmanirrohim davay. Yaxshi bo'lsa kerak bu. 260 yaxshi. Davay bitta berib yubor. Bismillahirrohmanirrohim. Hakimlardan. Yaxshi 260 yana. Chiqamiz endi. 1000 balans bo'ldi. Jigarlar, ikkinchi qismi ham chiqadimi deyman videoni. Bir 12 minutliklar bo'lsa video. 83lik mantadan ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi bu. 130. 136 ekan. Yaxshi. Chiqamiz. Endi 9lik ko'raylik. Endi yuqori hafta 4talik. 87 berib yubordi. Yaxshi. Men ozroq omadni yo'q qilgan desam, omad kelyapti-ku. Давайте 3talik. Yana 32. O'zinikini qoplab berdi. Yana davay. 11 yana minus berdi. Yana davay. Minus bersa yaxshi bo'lar. Yaxshi, endi chiqaman. Bir kattaroq kesdan ochib ko'raylik. Qotishlar uchun uzr jigarlar. Telefon ozgina qotyapti. Zaryadkaga tiqib shu videoni olyapman. Chunki zaryadi kamroq edi. Давайте Ronaldo kesidan ochib ko'ramiz yana bitta. Oldingi videoda zo'r tushib bergandi lekin. Qani bismillahirrohmanirrohim давайте bitta beror. Nechi bu? Yaxshi. 674. Давайте endi PUBG'dan Messi ochib ko'ramiz. Standoff'da unchalik bermaydi-da Messi. PUBG'dan ochib ko'raylik. Standoff'da yediraveradi Messi. PUBG'da oqib qilib beradi-da. Давайте obuna bosib qo'yinglar, 50 ta bo'laylik biz ham. Bismillahirrohmanirrohim davay. PUBG'da shulardan beraversam. Oqiz. Yana bitta bismillahirrohmanirrohim deb ayt. O't. O'tmay qoldi. Oqizvorni chiqamiz. PUBG'dan ham Standoff'dan ochaveraylik o'sha. Oqizvoradi PUBG. Standoff'da omad kelyapti bu akkauntga. 844 balans qolibdi. 330likka risk qilib ko'ramiz yana bitta. Bismillahirrohmanirrohim deb bitta. Shulardan beri bor. Shansi bor o'tish. To'xta. Ya o'tsa yaxshi. 375. Bismillahirrohmanirrohim deb. Yaxshi. Nechi bu? Uy, 1200. Oy oy oy, yaxshi. Oy oy oy, ikkinchi qismi ham chiqadimi deyman endi. Давайте пропустить bitta. Bismillahirrohmanirrohim. 127. Oy oy. Bismillahirrohmanirrohim. Давай, oxirgisi. Nechi bu? 375 yaxshi qop plus bu. Ozgina chiqamiz. Bitta risk qilamiz video. Ikkinchi qismi ham bo'ladi albatta. Videoni to'xtatamiz risk qilib. 609 ko'ramiz risk. Oxirisida yaxshiroq berib balkim. Bismillahirrohmanirrohim. Davay. Davay bitta 2000liklardan. Nechi? 311. Tak, oxirgisi bitta ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Davay. Yo'q, bu. Bo'ldi jigarlar, sizlar bilan Ahmedov Buldrop bo'ldi. Ikkinchi qismi ham chiqadi videoni, davay. Like, obuna bosib qo'yinglar.